Misal gevutamız tensizlikler mavzusu agruh 2 bir. Sistemanın içinde uşku misal verilmektedir. Misaldan tanış olamız. Demek birincisi aralıklar usul yordamı da halkını nedeyen tensizlik. İkincisi adli elementar tensizlik. Birinci şu elementar tensizlikini sablam olamız. Yani x'ni bu tamamen alıp olsak x birden katta ekanligi korunadı. Birinci qatordagi tensizlikni o'zini ko'chirib turamiz ve pastdan buni alohida ishlaymiz. X ko'paytirilgan x plus 1 katta 0 tensizlikni oraliqlar usuli yordamida ishlaymiz. Demek 0 bo'lib 3 nuqtalar minus 1 va 0. Ochiq dumaloq qilishimizning sababi mana bu qat'iy, ya'ni 0 bo'lishi mumkin emas bu ifodani. Bu nuqtalarda 0 qiladi, shuning uchun bu nuqtalar bizga kerak emas. Demek 0'dan katta sonlardan musbat bo'ladi. Bu ham musbat. Qaytarsak musbat. 0'dan kichik sonlarda bu manfiy bo'ladi. Bu 1'dan, minus 1'dan kattaroq bo'lgani uchun demek bu musbat bo'ladi. Manfiyni musbatga ko'paytirsak manfiy bo'ladi. Minus 1'dan kichik sonlarda bu manfiy bo'ladi. Bu ham moduli kattaroq manfiy son bo'lgani uchun bu ham manfiy bo'ladi. Manfiyni manfiyga ko'paytirsak musbat bo'ladi. Bizdan mana bu ifodani 0'dan katta bo'lishi so'ralgan, qachon 0 dan katta bo'ladi? Demak, mana bu oraliqda va mana bu oraliqda 0 dan katta bo'ladi. Javob tariqasida yozib qo'yamiz. Minus cheksizlikdan minus 1 gacha birlashma 0 dan 100 cheksizlikgacha oraliqda. Demak, yechimlari shu oraliqlarda bo'ladi. Biz mana bu birinchi tensizlikni ishlab oldik. Ikkinchisi 1 dan katta deyapti. Bu shunchaki 1 kirmaydi ve bundan katta sonlar deyapti. Bunu ham javobini yozib qo'yamiz. 1'dan 100 cheksizlikgacha. Şimdi savol. Misolning javobi qaysi biri bo'ladi? Bu bo'ladimi, bu bo'ladimi degan savol. Albatta, mana bu belgi borligi uchun bu belgi nimani bildiradi? Bu belgi umumiylikni bildiradi. Bu ikkita javobni umumiy qismi, ya'ni bir-biriga ziddiyatsiz qismini olamiz. Bu aytayapti, yechimlari minus 1'dan kichkina bo'lsin, x deyapti ya'ni, va 0'dan katta bo'lsin deyapti. Ya'ni buning yechimi, birinchisining yechimi mana shularda deyapti. Bu aytayapti, ikkinchisi shunchaki 1'dan katta bo'lsin deyapti. Ikkitasida ziddiyatsiz qismi, umumiy qismi yoki mana bu oraliq bo'lyapti. Demek cevabımız 1'dan cheksizlikgacha bo'ladi. 1'dan 100 cheksizlikgacha bo'lgan oraliq bu ve bunun sistemasi bo'ladi. Tushunarli bo'lishi uchun alohida yozib oldik. Aslida bitta qatorda yozsak ham bo'ladi edi. Demek bunu mana bu yerda ishlab oldik, bunu mana bu yerda ishlab oldik. Bu belgi borligi uchun ikkitasini javobini bitta to'g'ri chiziqqa qo'yib, umumiy qismini olamiz, chunki sistema umumiylikni bildiradi. Misolimizning javobiga o'tadigan bo'lsak, demak misolimizning javobi B javobi bo'ladi.